Ko'pchilik uy so'ragan, Boburshoh ko'chadamiz. Ushbu ko'chada raddomni to'g'risida, shundoq qilib 2-qavatda mana shu 3 ta derazadagi 3 xonali uyimiz sotuvga qo'yildi. Batafsil video davomida ko'rib borasiz. Kvartiramiz umumiy 100 metr kvadrat joyni o'z ichiga oladi. 3 xona aytib o'tganimdek, qo'shimchasiga oshxonamizni balkonga ko'chirilgani uchun 4 xona qilsa ham bo'ladi. Xonalarimizni obzor bilan birma-bir tanishtirib chiqaman. Mana bu yerda kattalar yotoqxonasi joylashtirilgan. Kattalar yotoqxonasi shundoqqina yonida mehmonxona. Uyimizda to'liqligicha atapen tizimi orqali isitiladigan qilingan kotsovlar o'rnatilgan. Mana bu yerda hammom hamda hojatxonani ko'rishingiz mumkin. Mana bu yer esa detski, ya'ni bolalar yotoqxonasi. Mana bu yer o'zi aslida oshxona, lekin oshxonamiz aytganimdek balkonga ko'chirilgan. Bu yerni ham detski sifatida foydalansangiz bo'ladi. Uyimizda kommunal tarmoqlardan umuman muammo yo'q. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya mavjud va juda ham yaxshi ishlaydi. Undan tashqari uyimizdagi barcha siz ko'rgan gilam, parda, ayrim bir jihozlarning hammasi o'z o'rinda qoladi. Narxiga keladigan bo'lsak, uyimiz narxi 59 ming dollar, ya'ni kami bor. Mana bu yerda gilam telefon nomerini qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib savdolashishingiz mumkin. Unutmang, barcha uylarni faqatgina Namangan uylaridan qidiring.